Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun biz darvoza narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Namangan shahridagi mana darvoza narxlari, mana har xil turdagilari bor. Ana bay terib qo'yishdi. Mana bu mebelni rangi aka bu. Mebelni rang. Aka bu darvozalar necha pul deyapsiz? 1 kvadrat metri. Xo'p, menga hozir biz tomoshabinlarimizga bo'lmasam list qanaqa qalinlikda bo'ladi va o'shani necha kvadrat metrga orzonimi qimmatimi shuni ustini orzonidan boshlanib eng past narxidan past narxidan 250 ming so'mdan hop kvadratiga ishlaydigan materialiga misol 9 1-1 1-3 listgacha qalinligi bor listini hop 1-3 listligigacha ikkita chekkasi shveller holatda 1-3 liste, original kılı darvozani qilib beramiz, 350 ming so'm bo'ladi. 350 ming so'm. 5x3 profilda 19 listlikda bo'ladigan bo'lsa, shu holatda chiqadi shunday ham. Ko'rinishi bir xil, listi har xil bo'ladi. Materiallar boshqacha bo'ladi. Materiallarda farqi bo'ladi, 250 ming so'm bo'ladi. Oborib o'rnatib berish dastavkasi mana. Xo'p, bu hozir mana ekranda ko'rib turibsiz aka darvoza mana. Mana shu darvoza nechilik misol? 19 liste holatda bu 3.5 ga 3 metrligi bu. 3.5 ga 3 metrlik. O'rtacha darvozalar mana shunaqa chiqayotgan aka hozir mana hozir. Xo'p, mana shuni hisoblasang necha pul bo'ladi? Mana shu turishni sizlatayotgan narxda bir hisoblab beringchi aka. Oborib o'rnatib berish dastavkasi bilan-da, to'g'rimi? Ha, ha, shunaqasi bilan hammasi bilan hisoblayoring. Butun Namangan bo'yicha o'rtacha narxmi? Hisoblab beringchi. 1700 ming so'm oborib ustanovkasi bilan bo'ladi. Oborib ustanovka qilib 2700. Xullas kelishadi, mana shu 09 lik bo'lsa, ha, 09 lik bo'lsa, kelishadi, pulni berishadi, og'iga darvozani shuni uylarda ko'rishadi. Og'iz qolgan hammasi sizlardan, ha, bo'ldi, tushunadi. Xudo xolasi ish boshlanadi. Xo'p, osonda bu darvozalarimiz hali ham Imo Telegramimni nomerlari. Hozir bitta savol tug'ildi, aka, mana misol uchun bu mana boshqacha fasonda bu, o'ng tarafda turgan darvoza, i bunisi boshqacha fasonda. Lekin misol materiali bir xil bo'lsa, narxi bir xil bo'laradimi bular? Bo'laveradi. Fasatini haligi chiroyini farqi yo'q, faqat farqi materialda. Только Штамбовичный прессованный darvozalarni xolos bu. Ha. Прессованный deydi. Buni Zavutskoy o'zi holatda gul bosim holatda. Ha. Katta apparatda bosingan holatda o'zi Zavutskoy buni gullari. Ha. Ruchno detalli darvozalarimiz bor, uni Telegram e-mailida gaplashaveramiz, o'zimiz nomerimda bor Telegramlarim. Shu nomerda ma listli darvozalarni ruchno. Qo'l mehnatda bu. Qo'l mehnat. Qo'l mehnatli ruchno misol mashinaga Штамбовичный emas, qo'l mehnatdagi darvozalarimizni narxini kelishamiz. Hali xudo. O'zi qaysi biri yaxshi? Bu Штамбовичный, ha? Ey, qo'l bo'ladi. Qaysi biri yaxshi? Qaysi biri qimmatroq yuradi demoqchi. Hozir holatda mana shu gullar hozir juda qulay bo'lyapti-da bular. Ha. Bularning pul narxi ham qulay. Aha. O'zi ham qulay-da, buni oborib ustanovka qilib o'rnatish вообще ana qulay. Ha. Sababi klientning o'ziga, mijozning o'ziga pulim bor, yo'q hisobda qiynalmaslik uchun. Ha, bu yana bitta savol bor. Misol o'zim ham qo'shnimiz yaqinda o'rnatdi-da darvoza. Misol uy qurgandan keyin qaysi holatdagi darvozani o'rnatgan yaxshi? G'ish qurib, uyitga qilib bo'lgandan keyin yo, hamma remontlarni qilib bo'lgandan keyin darvoza o'rnatgan yaxshimi? Ilojini suvoqdan oldin o'rnatgan ma'qul. Suvoqdan oldin. Hali g'ish o'rnatgan. G'ish ko'targandan keyin o'rnatgan yaxshi. Chunki hali misol bizni qo'shnim, ikkita qo'shnimiz o'rnatdi. Bittasi o'sha g'ishdan oldin o'rnatdi, bittasi g'ishdan keyin. G'ishdan keyin o'rnatgani nima chiqib bo'laverdi-da, remontida qiynalar ekan. Ko'chib ketishi bor, har xil xavflari bor-da. Undan ko'ra g'ishda o'rnatib bo'lsa, keyin suvoq qildirsa, darvoza mustahkamligi juda ham kuchli bo'ladi. Yaxshi. Sababi suvoqda o'sha yopiladigan joylar yopilib ketadi. Keyin yana bitta savol tug'ilib qoldi. Hozir misol uchun eshik chekkada ekan sizda. I darvozalar bor, ba'zigisida eshigi bunaqa o'rtada bo'ladi. Bunda chekkada ekan, mana bunda o'rtada ekan eshigi. Xo'p, nimasiga bog'liq bu? Nimada farq qiladi bu eshik chekkada, o'rtadaligi nimasiga? Misol yosh karta odamlar bor-ku. Ha. Yosh karta odamlarga misol, mana eshigi chekkada bo'lsa, ha. Mana unda oxlamay o'tadi. Qaqilib bo'lishi bor, bu qaqilmasligi bor. Ko'rdingmi mana? Mana endi shundoq. Otoq qo'yib, oyoq qo'yib ketaverib. Agar yosh kattaroq bo'lsa, mana eshik o'rtada bo'lsa, mana yerdan oxlab o'tish kerak, sakrab. Yosh kattaroq insonlarga ustal moral keladi shu narsa. E'tibor bergan odamga. Demak, mana
ishga chekkada bo'lgani yosh kattara odamga uyda har xil odam bordi shu babushka deydi shuga katta velosipedda kelishi bor bo'ldi tushunarli arava maravada go'ng-go'ng balobatlarlar nisining uyini nima deydi endi hammamiz ham shu mahallada yashaymiz baribir ishimiz tushadi shunaqa nimalarga xo'p demak demak mavsumni hisoblaylik bu nechiga necha ekan aka aka farqi yo'q uni buni razmirini pulida kvadrati hisobga tushirdiku bo'ldi kvadrat 250 000 so'mdan 350 000 so'm 350 000 so'mgacha visli robotlar bor visli dorvazalarimiz visli dorvazalarimiz telegram imo nomerlarini raqamimni tashlaysiz shu raqamimda mana telegramim bor bo'ldi imoim shunda murojaat qilishsin visli deysizda vislilan tashlab beraman ruchnoy ekraning hozir ekraningizda mana akani telegram imo nomerlari bor shuni yozasizlar sizlarga hamma assortiment tashlab beradilar ma'lumot ham bera oladilar o'sha yerdan beraveraman bo'ldi manga tashlab berasiz mana rasmlarini qo'yib beraman bo'ldi mana shu darvozalar har xil rangda xo'p qancha garantiya berasiz bunga darvozalarga bunoqda bozorga borib bitta kurtka olasiz garantiya bermaydi chiqib turib evaga miqpiq dorvozani qirg'og'iga ilib olsangiz kurtkangiz yeydi qanaqa garantiya beradi kurtkachi yo endi misol uchun qaysi holatlargacha garantiya berasizlar o'rnat borib o'rnatib bergandan keyin uyog'i ulari saqlash o'ziga masala saqlash bir kishi kelib toshim bilan urishi mumkin bir kishi kelib temir bilan urishi mumkin kraskasi ko'chib endi misol uchun javob bermaymiz endi misol uchun bular endi o'rnatib bo'lgandan keyin bularga hech qanaqa kuch kelmaydi to'g'risi sifat borku hamma narsada sifat bor sifatni o'zini narxi bor hop shu narxiga ko'nib sifatga narxiga ko'nib gapirsa 4 yil 5 yilgacha kraskasi ham hech narsa bo'lmaydi основной bizni ishimiz suvarkasiga umrbodli garantiya beriladi suvarkasi suvarkasidan muammolar chiqadigan bo'lsa bizga murojaat qilishadi biz bular to'g'irlab beramiz endi to'g'ri gapingiz to'g'ri chunki kraskasi misol valsipedda olib o'tayotganda qirg'og'iga tegib ketishi har xil holatda bu endi fizik nima bular nimasiga xohladi aka ma'lumotlar uchun rahmat hurmatli do'stlar mana ko'rdingiz mana shu ma'qul kelsa mana shu darvozalar shu telegram imonada mana youtubeda oldik rustamjonni kanallaridan desanglar aka skidka qilib beroladilar yaxshi bo'ldi skidka bor bo'ldi xo'p xayr salomat bo'ling kommentariyaga fikringizni yozib qoldiring